Sizlar bolamizmi? Bugun Matiz bilan o'ynaymiz. Qanaqa tortib desanglar, bu Roblox-ku. Da bu Roblox. Hop, buni qaranglar. Sakkizta bo'libdi. Like sakkizta bo'libdi. Lekin nimaga Matizim urmayapti? Ha, mana Matiz orqasidan bilsanglar, obunachilar. Narsa beraverma, telefoning bezvoy bo'lmasin. Dun, Oy, sochingizni bo'yatasizmi? Qanaqa bo'yatasiz? Do'stlar, yomon-ku bu o'yin. Yangi paypoq. Bu o'yin qatib qolyapti, do'stlar, nima qilay? Bragi bu o'yin. Bu o'yin brag ekan. Do'stlar, nima qilaman endi? Sizlarga o'sha o'yinni ko'rsatishim kerak edi. Undan mamama sizlarga o'ta zo'r o'yin topganman. Hop. Man qanaqa o'yin deb aytsanglar, bilasizlar-ku o'zinglar. Mel politsiya o'yini-ku bu. T t t t t. Mantiqlashini eshityapsizlar. Mantiqlatyapman. To'xtanglar, teskari bo'lib qoldi mana monitor. Mana bu o'ynayotgan narsadan. Teskari o'ynarkanmiz do'stlar. Anaqa bo'lsa, bunaqa anaqalari bossa, mana bo'ladi. Qiz bola. Qiz bolanikini chiqaryapti. Bosamiz, bosdim. Qiz bola chiqmasin, o'g'il bola qo'y, o'g'il bola. Da. O'zim kiyimimdan voy shuni. Aminga borar ekanmiz. O'g'il bolaga. Nimadir deyapti. Lotincha gapiryaptim, ruscham. Manda ishdan haydalsang, ana yaxshi o'g'irlar tutishing keraksan deyapti. O'g'irlar tutishing kerak deyapti.